Hammaga assalom. Bizlar bugun uyda nima qildik bekorchilikdan? Meni o'g'lim, qarang, nimalar yasab berdi. Bunisini ham. Bular qizim yasadi. Sirg'amga ham. Qalay chiroyli chiqibdi. Malikaxon o'zi. O'zlariga ham yasab olgan. Bo'ynimda ham bor, mayamda ham bor, mayamda ham bor. O'zi chiroyli chiqibdi. O'zing yasab oldingmi? Buni oyim yatadi, buni o'zim yatadi. Aytmadi. O'zing yasading deyapti o'zimga. Chiroyli chiqibdi deb. Muxlislarga ham yasab berasanmi? Ha, Ko'pmi hali bunchog'i? Ha, to'p. Qizim, muxlislar o'tyapti ekan, bizlarni ham tushiring deyapti. Qizim uyalyapti. Uyalasanmi? Nima uyalasan? Yaxshi-ku muxlislaring senga layk bossa. Sochchalarni qarang, chiroyli. Nariyoqqa qaradi. Nariyoqqa. Sochchalari. Yatadan yatalayım utapı, utadan butalar botalay. Bulikka bulik balay.